Rus blogerida shu retseptni ko'rib juda ham qiziqib qoldim va tez tayyorlashga kirishdim. 4 dona lavlagini postini artib, mayda kubik shaklida to'g'rab idishga solamiz. Ketidan 3 dona tuxum, shakar, salat yog'ini qo'shib, yaxshilab blender qilamiz. Bir xil massaga kelgandan keyin ustidan un razliqli til qo'shib, yaxshilab vinchik yordamida aralashtiramiz. Однородный massa hosil bo'lgandan keyin qolipni yog'lab, tayyor massani qolipga qo'yamiz. Men qolipim sal kattalik qildi. Sizlarda kichikroq bo'lsa, bundan ham baland bo'lib ishib chiqadi. Pishganini tekshiramiz va orasini kesib, morojniy krem tayyorlaymiz. Qaymoq, moloko qo'shib, yaxshilab mikser qilamiz. Menga o'xshab issig'ida kesmanglar, sovigandan keyin kessanglar, u dalanib ketmaydi. Morojniy kremni surtamiz, ustiga ham chiroyli qilib surib, xohishga qarab bezatamiz. Juda ham mazali va foydali bo'lar ekan. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Bittada o'xshab chiqadi, yumshoq, sochniy bo'lar ekan. Oila a'zolaringlarni hayron qoldiringlar.